Opalar, ha deb menga yozavermanglar. Kichkintoy deb, kichkintoyi bor. Rashk qilyapti. Что делать мне, душа? Senga bir maslahat beraman. Diniy kitobdan. Dushmanlardan uzoqroq yur, do'stlardan esa ehtiyot bo'l. O'shanda sen mensimasdan ketgan bu yurakka hozir kimlardir dunyosini berib ham kirolmayapti. Men dunyoni juda ko'p joylarda bo'lganman. Baribir o'zbek qizlaridek go'zal ayollar hech qayerda yo'q. Biz qayerda ekanligimizni emas, qayerdan kelganimizni unutmaymiz. ما استطعتم أرهبوهم أقيموا الحرب حيث.